Assalomu alaykum, kanalimizni hurmatli bilimga chanqoq muxlislari, sizlarni yana bir bor kanalimizda ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Bugungi videomizda kichik qon aylanish doirasi mavzusiga bag'ishlangan bugungi videoni yangi formatda oldik. Uni ko'rib baho berishingizni so'ragan bo'lardim. Shu bilan birga ushbu videoga like bosishi, obuna bo'lmagan bo'lsangiz, podpisatsiya qilishni hamda do'stlaringiz bilan ulanishni unutmang. Demak, kichik qon aylanish doirasi umumiy qon aylanish doirasining bir qismi hisoblanadi hamda kichik qon aylanish doirasining asosiy vazifasi karbonat angidridli venoz qonni kislorodga boy bo'lgan arterial qonga aylantirib berishdir. Bundan tashqari, kichik qon aylanish doirasining yana bir vazifasi issiqlik ajratishda, ya'ni organizmni sovutishda ishtirok etishdir. Kichik qon aylanish doirasi qayerdan boshlanib, qayerda yakunlanadi? Demak, kichik qon aylanish doirasi yurakning o'ng qorinchasidan boshlanadi hamda yurakning o'ng qorinchasidan umumiy o'pka o'zani chiqadi. Hamda umumiy o'pka o'zani yurakning o'ng qorinchasidan chiqishi bilanoq ikkita tarmoqqa bo'linadi, ya'ni o'ng o'pka arteriyasi hamda chap o'pka arteriyasiga ajraladi hamda ushbu arteriyalar o'pkalarga kiradi. U yerda venoz qon va o'pkalar o'rtasida gaz almashinuvi ro'y beradi hamda venoz qon endi arterial qonga aylanadi va o'pka venalari orqali, ya'ni 4 ta o'pka venasi orqali arterial qon yurakni chap bo'lmachasiga kelib quyiladi. Shu o'rinda bir qiziq ma'lumotni aytib ketmoqchiman, ya'ni taraflar haqida gapirilganda, ya'ni o'ng va chap taraf haqida gapirilganda biz asosan bemorni yoki o'rganilayotgan obyektni nazarda tutamiz va ko'rib turgan tasviringiz sizga yuz tarafi bilan qarab turganligi sababli mana bu taraf o'ng taraf, mana bu taraf esa chap taraf hisoblanadi. Va ushbu prinsiplardan rentgen tasvirlarida, MRT hamda multispiral kompyuter tomografiya tasvirlarida foydalaniladi. Demak, o'pka arteriyalar orqali venoz qon o'pkalarga keladi va o'pka darvozasini oldida o'pka bo'laklariga mos ravishda o'pka arteriyasi tarmoqlarga ajraladi va ushbu o'pka bo'laklardan so'ng o'pka segmentlariga mos ravishda o'pka arteriyasi o'zining shoxlarini beradi va oxiri ushbu o'pka arteriyalari kapillarlargacha bo'linadi va kapillarlar hamda endi o'pkadagi alveolalar o'rtasida gaz almashinuvi sodir bo'lib, venoz qon arterial qonga aylanadi va venulalar endi yig'ilib vena qon tomirlarini hosil qiladi va 4 ta o'pka venasi orqali endi kislorodga boy bo'lgan arterial qon yuqorida aytganimizdek yurakni chap bo'lmachasiga kelib quyiladi. E'tibor berganingizdek, kichik qon aylanish doirasini o'ziga xosligi mavjud, ya'ni bu yerda o'pka arteriyalari orqali venoz qon oqadi, o'pka venalari orqali esa arterial qon oqadi va buning sababi qon tomirlarini nomlanishidadir. Ya'ni agarda biz yurakni oladigan bo'lsak, yurakdan chiqib ketuvchi har qanday qon tomirga arteriya deb ataladi, yurakka keluvchi har qanday qon tomir esa vena deb nomlanadi. Va mana bu yerda yurakni o'ng bo'lmachasiga yuqori va pastki kavak venadan venoz qon keladi va ushbu venoz qon yurakni o'ng bo'lmachasidan yurakni o'ng qorinchasiga, o'ng qorinchadan esa umumiy o'pka o'zaniga hamda o'pka arteriyalariga qarab yo'naladi. Shu sababli o'pka arteriyalari orqali venoz qon oqadi. Venoz qon o'pkalarga kelib, bu yerda gaz almashinuvi sodir bo'ladi, ya'ni karbonat angidrid havoga chiqariladi. O'pka alveolalaridagi kislorod esa kapillarlarga o'tadi va shu sababli o'pka venalaridan arterial qon oqmoqda va bu kichik qon aylanish doirasining o'ziga xos xususiyatidir. Endi keling, yuqorida aytilgan gaz almashinuvi jarayonini batafsilroq ko'rib chiqamiz. Gaz almashinuvi o'pkaning morfofunksional birligi, ya'ni atsinus darajasida ro'y beradi. Atsinus terminal bronxiola hamda alveolalardan iborat. Bu yerda o'pka arteriyasining tarmoqlari, ya'ni yuqorida aytganimizdek, arteriyani ko'k rang bilan belgiladik, chunki u yerda venoz qon oqadi. Ya'ni o'pka arteriyasining tarmoqlari alveolalarga kelib,
kapillarlarga aylanadi va keling bu yerga ushbu kapillarlarni yashil rang bilan chizib qo'yaman hamda ushbu kapillarlar va alveola o'rtasida gaz almashinuvi ro'y beradi. Ya'ni karbonat angidrid alveola bo'shlig'iga o'tkaziladi, alveolalardagi kislorod esa kapillarlarga o'tkaziladi va kapillarlar endi o'zaro birlashib venulalarga aylanadi va ushbu venulalar o'zaro bir-biri bilan birlashadi hamda vena qon tomiriga aylanadi va vena qon tomiri endi yurakni chap bo'lmachasiga kelib quyiladi. Shunday qilib biz kichik qon aylanish doirasini tuzilishi va undagi gaz almashinuvi bilan tanishib oldik. Endi kichik qon aylanish doirasini o'ziga xos vazifalari haqida gaplashamiz. Demak, o'pka qon tomirlarini devorida, ya'ni mana bu yerda o'pka arteriyasini oladigan bo'lsak, bu yerda mushak qavati juda ham sust rivojlangan bo'ladi, ya'ni bu yerda o'pka arteriyalarida mushaklar kam bo'ladi. Shu bilan birga o'pka tomirlaridagi qarshilik, ya'ni rezistentlik past bo'ladi va shuning uchun bu o'pka tomirlaridagi qon bosim katta qon aylanishidagi qon bosimdan taxminan 6 barobar kam va kichik qon aylanish doirasidagi bosim taxminan 15-25 mm simob ustuniga teng bo'ladi. Bundan tashqari kichik qon aylanish doirasi tomirlarining hajmi kattalashish yoki cho'zilish xususiyatiga ega. Shu sababli agarda yurakni chap bo'lmalarida qandaydir to'siq bo'lsa, masalan, mitral klapan stenozi yoki aortal klapan stenozi yoki katta qon aylanish doirasida bosimning yuqori bo'lishi ushbu kichik qon aylanish doirasida qonni depolanishiga olib keladi, ya'ni bu yerda qarshilik yuqori bo'lganligi sababli o'pka arteriyalari o'z hajmini kengaytiradi va umumiy qon hajmining qariyb 4dan 1 qismi ushbu o'pka tomirlarida saqlanishi mumkin. Shu sababli o'pka tomirlari qonning deposi bo'lib xizmat qiladi. Bundan tashqari kichik qon aylanish doirasida dimlanish bo'lsa, bunda reflektor katta qon aylanish doirasidagi tomirlar ham kengayadi, jigar va taloq kattalashadi va shu yo'l orqali organizm kompensator tarzda kichik qon aylanish doirasida bosimni kamaytirishga harakat qiladi. Hamda yuqorida aytganimizdek, kichik qon aylanish doirasi orqali organizmdan issiqlik ajraladi, ya'ni konveksiya yo'li orqali. Bunda agar mana bu kapillarni oladigan bo'lsak, hamda yuqorida bir alveola joylashgan, hamda ushbu kapillar orqali oqib o'tayotgan qon alveolani ichidagi havoni isitish xususiyatiga ega, ya'ni ushbu qon tomirining issiqlik energiyasi havoga o'tkaziladi, ya'ni konveksiya sodir bo'ladi va shu yo'l orqali organizm o'zini sovutadi. Buni biz kuchuklar misolida ko'rishimiz mumkin. Agarda siz uzoq muddat yugurayotgan kuchukni kuzatsangiz, u birozdan so'ng tilini tashqariga chiqarib oladi, ya'ni kuchuklarda ter bezi bo'lmaganligi sababli ular aynan konveksiya yo'li orqali organizmini sovutadi. Shu bilan bugungi videoyimiz tamom bo'ldi. Ushbu videoga like bosishni, savollaringiz bo'lsa izohlarda qoldirishni hamda do'stlaringiz bilan ulashishni unutmang. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr.